Xullas bo'yningizda osteoxondroz yoki bo'lmasam grija mavjudmi? Har qanday salbiy omillarga olib kelyaptimi? Boshlarda, bo'yinda og'ir, oyoq-qo'llarda bijirlab, sezmay qolishlar. Mana birodarlar, mana shu mahsulotdan toping. Ko'ryapsizmi? Bo'yin uchun havoli bandaj yostiqcha mana do'stlar. Bo'yin grijasi va osteoxondrozni bidor darmon operatsiyasiz davolamoqchi bo'lganlar uchun mana ko'ryapsizlar, ilmoqchasi bor mana. Bundoq qilamiz. Qotirib olamiz. Ilga kichalari bor, o'zini yaxshigina. To'g'rilab oldik va havo haydashni boshladik. Juda topshiriq soat ishlash qilay. Ammo havosi ochib qo'ygan. Do'stlar, mana shunday havo haydaysiz va bu qisqichasini yopib qo'yasiz. 5-10 minut ushlab turadi. Kuniga 1-2-3 mahalgacha vaqtingiz bor vaqti mana shundan foydalanaverasiz. 2-3 oygacha qarabsizga xudo olasa, bo'yin osteoxondroz yoki bo'lmasam grijasidan umrbodga butunlay qutulib ketasiz. Ishonavering, juda ham bir foydali xususiyatga ega mahsulot hisoblanadi do'stlar. Foydalaning. Agarda video roligimizda mabodo ma'qul kelib qolsa, like, report, obunasidan chiqmasin. Xullas, barcha-barchangiz sog' salomat bo'ling. Xayr. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang asossiz.